Har bir iPhone 14 bo'lgandan keyin tasvir sifati ham boshqacha bo'ladi. Bu degani, lekin hammaga rasmingizni, videoingizni olib tarqataverasiz, jo'nataverasiz degani emas. Chunki video va rasmlar g'arazli insonlar qo'liga tushib qolsa, sizdan ular pul undirishga harakat qilishlari mumkin. Xuddi navbatdagi lavhada gap ketadiganlar singari. Ma'lum bo'lishicha 26 yoshli Olimjon ismli fuqaro qizga uning shaxsiy videolarini tarqatmaslik evaziga 900 AQSh dollari so'ragan. Yosh qiz oilasidagilardan qo'rqqani bois dastlab 400 AQSh dollarini qarz olib yigitga beradi. Ammo oradan vaqt o'tib, yigit qolgan 500 AQSh dollarini ham berishni talab qila boshlaydi. Yo'qsa uni internet orqali sharmanda qilishini aytadi. Jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan Sergeli tumanidagi supermarket oldida o'tkazilgan tezkor tadbirda yigit qizdan 500 AQSh dollarini olayotgan vaqtida qo'lga olindi. Men bundan video rasmlarni internetga chiqarmaslik uchun 900 dollar pul so'radim. Men o'sha paytlarda pul kerak bo'ladi. Ish bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi. Zor qo'ygan uchun shundan so'radim. Tergov davomida 26 yoshli yigitning ma'lum bir ish joyi yo'qligi sabab qizdan pul undirish maqsadida unga muntazam tahdid o'tkazib kelgani aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Olimjon ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi, ya'ni tovlamachilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, hozirda qamoq qolish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shu o'rinda eslatib o'tamiz. Agarda kimdir sizdan shaxsiy ma'lumotlaringizni oshkor qilish tahdidi ostida pul yoki qimmatbaho buyumlar talab qilayotgan bo'lsa, ichki ishlar organlariga yoki 102 raqamiga murojaat qiling.